Assalomu alaykum qadirdonlar. Andijon viloyati Marhamat shahrimizda yana bir chiroyli tushgan uyimiz Olmazor ko'chasida. Bu mahallamizga eng g'alamisi Juma masjidimiz yaqin, juda ham katta masjidimiz, litsey, maktab, bozorchalar hamma yo'q yaqin. Mahallamiz asfalt, g'alamisi bu yerda suv, gaz, svet, VIP. Uylar ichkarini ko'rsataman. Bu uyumuz hozirda bog'cha vazifasini o'tamoqda. Yuringlar ichki xonalarni ko'rsataman. Bismillah. Xonalarimiz ham juda ko'p. Mana shu eshikdan kirishda bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, oltita xona bor. Hamma xonalar atapleniya qilingan. Bilan bolajonlarimiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yoqimli ishtaha. Hozirda mana shu ko'rib turgan hovli uy 7 uy 4 sotkli. Orqa taraflari ham juda ham keng. Hozir orqa taraflarini ko'ramiz. Mana hovlimiz juda ham